Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Azgina puldan yordam qila olasizmi? Ukam, 4000 so'm sanmi? Ishlasang pul topa olasanmi? Endi boshqa vaziyat tushib qoldim. Endi kasb qolmaganda ukam. Ha, qara. Ziqlana pul so'rashini. Chaqir. U qishda qor bermaganga surti. Ey, bayaqchi. Men. Bo'ladimi? Bo'ladi. Uchalamizga. Rahmat. Charchamagin. Ko'rdingmi, o'rta? Ziqni edi. Uligini ham topisha olmadi, yonib ketgandan keyin. Ha, domla? Birodar, haqida yomon gumonga boshlandim, men bilan o'qib ko'ringlar. Nima ekan bu? Yetimxonaga qilingan ehson uchun tashakkurnoma. Qariyalar uyiga qilingan ehson uchun tashakkurnoma. Mahallaga qilinganiga ehson. Hammasi tashakkurnomalar ekan, ne bular? Bo'lganda ketidan yomon gumonga borib, iymonsiz ketib qolmalaring deb olib chiqdim. Hattoki buni o'zim ham ko'rmagandim. Sandagi odamlarni yomon gumonga bormaslik uchun ham yondirmang Alloh taolaga. Azgina ataganimiz bor edi. O'shani haqdor bir insonni topib bersangiz yaxshi bo'lardi. Endi biz bilas ko'chada yuramiz, bilmaysiz unaqa narsalarni. Sizga ko'pchilik keladi. Masjidga so'rab kelgan haqdorlarga bera olaman. Haqqingizga duo qildirib qo'yaymi? Yo, mana aytmang. Kim ehson qilganini aytmang.